Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATH UZ kanaldasiz, sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda o'tgan safar obunachi do'stlarimiz to'y mavzusida video rolik tayyorlashni o'rgating deyishgandi. Ruxsat ololmadim, lekin mana shu rolik tayyorlashda kerakli bo'lgan effektlarni sizlarga ko'rsatib o'tishim mumkin. Ushbu effektlarni sizlarga bemalol tashlab berishim mumkin. Buning uchun Telegram manzilimga yozsalaringiz Telegramdan yuboraman. Ushbu effektlar nima bo'lishi mumkin? Wedding light, ya'ni mana bu ko'rinishdagi lightlar bo'lishi mumkin. Mana. Yoki bo'lmasam perxod bo'lishi mumkin bu. Buni ham ko'rsatib o'taman mana do'stlar. Mana shunday perxodlar, ya'ni perxod zvuklari kerak bo'lsa Telegramdan yozasizlar, tashlab beraman. Yoki bo'lmasam lut bo'lishi mumkin bu. Ya'ni rang, tayyor ranglar. Sol uchun keling, shu videoga rang bermoqchi bo'lsak, shunchaki adjustment layer tanlaymiz, lumetri color va correction bu yerdan browser tanlaymizda, lut 2 marta bosadigan bo'lsa agar, bizda mana bunday rangni berishi mumkin. Mana oldingi video, ya'ni asl video bu, a bu lutdan foydalangandan keyingi video. Agar mana shunday effektlar sizga kerak bo'lsa, agar bemalol yozsalaringiz Telegramdan tashlab beraman. Keling, wedding lightdan foydalanish ko'rib chiqamiz o'zi. Bironta bir light olamiz, ya'ni svet. Buni videoga tashlaymiz, keyin effect kontrolga o'tamiz, bu yerdan lighting yoki screen, screenni bosamiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Mana base light bu, ya'ni base svet i svetdan keyingi nima. Mana shu rolik tayyorlashda ham ko'p perxoddan foydalanmaslikni tavsiya beraman. Misol uchun oddiy bir kino yoki klipni oladigan bo'lsak, e'tibor bilan ko'rsalaringiz, unda perxod yo'q, ya'ni birinchi kadrdan ikkinchi kadrga o'tish uchun perxod qo'yilmaydi. Perxod qachonki bir pat muzika tashlasalaringiz, mos kelib qolsa agar qo'yishlaringiz mumkin. Undan ham bir me'yorda foydalansangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana shu glitch effekti hozir menda bor bu yerda. Menda tayyor effekti bor. Mana agar ushbu glitch har xil effektlar kerak bo'lsa, Telegramdan yana qaytaraman, yozsalaringiz tashlab berishim mumkin. Mana shu haqida video darslik qilmoqchi edim. Agar ushbu effektlar sizga yoqqan bo'lsa, bemalol Telegramdan yozsalaringiz bo'ladi. Hozir men ko'rsataman, bu yerda video materialga kiramiz. Ko'rib turganimizdek har xil effektlar bor bu. Misol uchun mana ko'radigan bo'lsak agar. Ikki marta bosamiz. Mana bunday effektlar ham bor. Bundan ham foydalansa bo'ladi. Misol uchun keling, oddiy mana shu narsani Premier dasturiga olib o'tamiz. Tashlaymiz. Bunda ham bir me'yorda foydalansangiz yaxshi bo'ladi. Yo'q bo'lmasam boshqa xil effektlar ham bor bu yerda. Misol uchun qon effekti bor ekan, to'yga kerak emas bu. Bu ham smoke effekt bor. Mana bunday yo'nalishda full HD formatda hammasi качественный videolar. Yoki bo'lmasam effekt ovozlar bor, bu yerda har xil ovozlarni ko'rishingiz mumkin. Mana o'zlaringiz eshitsalaringiz ham bo'ladi. Agar ushbu ovozlar kerak bo'lsa, Telegramda yozsalaringiz tashlab beraman. Har xil turdagi ovozlar bor bu yerda.
ko'chirib olganingizdan keyin o'zingiz birma bir ko'rib chiqsangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasam Premier Loot. Bu yerda taxminan 50 dan ziyod lootlarim bor. Tayyor o'zim sartirovka qilib olganman. To'y mavzuda kerakli bo'ladigan loot bu. Kortej, ya'ni avtomashinada foydalansangiz bo'ladi yoki wedding to'y borasida foydalansangiz bo'ladi. O'zim tayyor sartirovka qilib qo'yganman, yoki bo'lmasam Premier Pro Effect. Bu yerda wedding lightlarni ko'rishingiz mumkin. Ushbu lightlardan ham rolik tayyorlashda foydalansangiz tomoshabin ya'ni xaridor xursand bo'ladi. Yoki bo'lmasam perxodlar bor bu yerda, mana ko'rib turganingizdek 1 2 3 4 5 6 7 xil perxodim bor. Bu ham to'y mavzusida kerak bo'ladi. Kerak bo'lsa yana qaytaraman, Telegram manzilimga yozsalaringiz tashlab beraman. Telegram manzilimni video ostida qoldiraman. Yoki bo'lmasam mana sekundlik effektli ekan bu hammasi. Mana shunday effektlar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana do'stlar, bu yerda translation ekan bu, ya'ni tekstda After Effectda foydalanaman bulardan. Premierda ham foydalansa bo'ladi. Tekst yozganingizda mana shu har xil videolarni, mana shu effektlarni har xil joyda joylashtirasiz. Bu salgina vid beradi. Agar yana qaytaraman, kerak bo'lsa Telegram manzilimga yozishlaringiz mumkin. Mana shu narsani sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi edim. Buguncha bizda shular edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.